Kamil, mana bizlarda har doim so'rashadi deb bizning darsliklarimiz qayerda bo'ladi, nimalar bo'ladi ProKexda. Keling, sizga bitta ko'rsatay. Avvalambor shuni aytishim kerakki, bizning уже ProKex gruppachamiz tayyor. Mana shu gruppamizda har kuni efirlar ketadi. Ya'ni har kuni mana qaysidir kunli dars ketadigan bo'lsa agar, chek-listlar bormi, ayol ohanglari bormi, hammasi mana shunaqa ilk darsimiz masalan. Keyin uyga vazifa ham beriladi. Chunki har bitta materialni o'zlashtirish bor. Albatta har xil o'sha darsliklar bo'lishi bilan birgalikda o'sha materialni o'zlashtirish uchun yana ham material yaxshi anaqa anglanishi uchun chek-listlarda mana bu yerda albatta ayollar uchun ayollar ohangi deysizmi, har xil erlar bilan qanday suhbat qilish kerak deysizmi, chunki allaqachon mana уже bron qoldirganlar, erkakni sehrlash kursini olganlarni ancha o'sha izohlari kelyapti deb meni juda xursand qilyapti. Men nima uchun har doim aytaman, mani ProKexcha juda ham zo'r deb aytaman har doim, chunki aynan ayol va erkak munosabatida nimalarga e'tibor berish kerak, ayol eri bilan qanday ohangda gaplashadi, bu uni ayollik timsoli, ya'ni bu ona rolidami, bola rolidami, ular barchasi shu bilan birga albatta bizlarning munosabatimiz har 4 yillikda zerikadi. Mana shu zerikarli munosabatlarni boshqatdan yangilatish uchun nimalar qilishligi haqida zo'r efirlarimiz bor, senga hatto ko'rsatishim ham mumkin. Ya'ni bu keyingilarida ketadigan. Aytgancha mana ekspertlarni ham ko'rsatmoqchiman. Akbar Shohning efirchasi bu yerda ketganda, albatta kinolar, shu bilan birga kinolar ham ko'rsatiladi-da. Ya'ni olovli efirchalardan aynan mana shular beriladi. Xullas aytmoqchimanki, yaxshi ko'raman bu kursni. Haqiqatan ham shuncha ayolni shu paytgacha o'qitgan bo'lsam, hammasidan minnatdorchilik eshitaman. Ilindim sizlarga ham. Sog' bo'ling.